Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Hamma ish qila olaman. Yo'q demang, iltimos, ishga oling. Ishsiz qiynalib qoldim. Bo'ldi, yaxshi qiz. Sizni ishga olish muammo emas. Kotibaga uchrashsangiz, nima hujjatlar kerakligini aytadi. Ertadan ishga chiqsangiz bo'ladi. Voy, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qodir, assalomu alaykum. O'rtoq. O'rtoq, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Tezroq gapir, ishlarim bor. Haligi o'rtoq bilasan, to'yim bo'lyapti, shunga pul kerak. Ishga olsang degandim. Do'stim, hozir bizda umuman ish o'rni yo'q. Lekin bo'lib qolsa, albatta senga birinchi xabar beraman, xo'pmi? Kechirasan, ishlarim bor edi, xo'p? Keyinroq kelgin. Bo'pti, gaplashamiz. Azor berib qalbimga, ko'z yumarlar dardimga, men o'ksinib qadrimga, azorlardan charchadim. Azor berib qalbimga, ko'z yumarlar dardimga, men o'ksinib qadrimga, azorlardan charchadim, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim, charchadim, yomonlardan charchadim, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim, azorlardan charchadim. Charchadim, charchadim, yomonlardan charchadim, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga, zor bo'larlar mehrimga, azorlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga, zor bo'larlar mehrimga, azorlardan charchadim, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim, charchadim, yomonlardan charchadim, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim, azorlardan charchadim. Charchadim, charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, charchadim beorlardan, charchadim ozor berguvchilardan, charchadim.